Bugungi kunda kitob rastalarida turli islomiy adabiyotlarni uchratamiz. Lekin ular asl islomga qanchalik to'g'ri kelishini oddiy odamlar ajratishmaydi. Yaqinda bir tanishim Nurnoma kitobi haqida so'rab qoldi. Siz bu kitob haqida nima deya olasiz? Muhtaram tinglovchimiz, hozirgi kundagi eng dolzarb masalalardan bittasi haqida so'z ochganlar. Albatta, hozirgi kunda islomiy adabiyotlarni nashr qilinishi, tarqalishi quvonchli bir holat. Lekin ming afsus bo'lsinki, ushbu muhtaram tinglovchimiz mulohaza qilganlaridek, o'sha islomiy adabiyot deb nomlanayotgan adabiyotni asl islomga qanchalik to'g'ri kelishini ko'pchilik bila olmaydi. Natijada behuda mablag' sarflab, behuda vaqt sarflab, aql zakovat sarflab, islomni o'rganaman deb bo'lmagan befoyda bir narsalarni o'qib, tushunchalari ham buzilib, ba'zi bir noto'g'ri fikrlarga borib qolgan holatlar ham yo'q emas. Ana o'sha islomiy adabiyot deb nomlayotganlarimizning ba'zilari aksi islomiy adabiyot desak ham mubolag'a qilmagan bo'lamiz. Islomiy adabiyot faqat Alloh, Rasul yoki Qur'on kabi iboralarni ishlatilishi bilan, shunga o'xshash ba'zi bir jumlalarni tartiblab qo'yish bilan islomiy adabiyot bo'lib qolmaydi. Balki u yerdagi ma'nolar Qur'oni Karimdan, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning sunnatlaridan, ulamolarimizning ijtihodlaridan kelib chiqqan ana o'sha ulkan ta'limotlarga yo'g'irilgan ma'nolar bo'lishi kerak. Mana bu yerda aynan Nurnoma deb nomlangan kitob haqida so'roq ketyapti. Bu kitob qadimdan bor, qayta-qayta chop qilib turiladi. Diniy ulamolar, diniy muassasalar ham bu kitobni islomga aloqasi yo'qligi, balki ba'zi bir kishilarning e'tiqodini, tushunchasini buzish uchun xizmat qilishi haqida takror-takror bayonotlar berganlar. Shunga o'xshash hozirgi tarqalayotgan kitoblarning ichida nihoyatda islomga foyda bermaydigan kitoblar ham ko'p ekanligini aytib, tinglovchilarimizga eslatib qo'yish bizning burchimiz hisoblanadi. Kitobni olish, tanlashdan oldin kitobning muallifiga, kim ekanligiga, muallif islomga qanchalik yaqin, islomda tutgan o'rni qandoq va shunga o'xshagan ma'nolarga nazar solish kerak. Buni bilmasa, bilgan odamlardan so'rash kerak. Ana o'shandan keyin, demak, kitobni o'qishga kirishish, unga pul, vaqt, zihin zakovat sarflashlik yaxshi bo'ladi. Bo'lgan bo'lmagan, islomdan umuman yiroq odamlarni ham pul topish, shuhrat topish maqsadida yozgan narsalarini o'qib, bu islom ekan deb ketaverish yaxshi emas. Shuningdek, ba'zi bir buzg'unchi niyatdagi shaxslar, odamlar, toifalar ham kitoblari bo'lishi mumkin. Bulardan ham asranish kerak, bulardan ham ehtiyot bo'lish kerak. Undan so'ng har bir o'quvchi o'zining saviyasiga qarab o'ziga to'g'ri keladigan kitoblarni tanlab o'qishlari nihoyatda yaniki matlub bir narsadir. Shuning uchun umumiy nasihat shuki, biladigan, ilmlik, ilmiga, taqvosiga, odamgarchiligiga, musulmonligiga, demak, ishonchingiz to'liq bo'lgan kishilardan kitoblarni so'rab, qaysinisini o'qish kerak, qaysinisini o'qimaslik kerak haqidagi nasihatlarini olib, demak, kitobga murojaat qilsangiz nihoyatda yaxshi bo'ladi.